yigit qizni aynan mana shunga o'xshash vannada suvga bo'ktirganligi aytilmoqda. Orzu ko'chasidagi deyarli barcha simyog'ochlar mana shunaqangi ko'rinishda. Jinoyat ishi hujjatlarida aytilishicha korobka suvga tushmasdan taxminan mana shunday ko'rinishda kanal bo'yidagi qirg'oqda to'xtab qoladi. Aynan mana shu kabi simyog'ochlar mavzusida murojaat kelib tushdi. Videoda baliqlarni aynan mana shunday holatda yotganligini ko'rishingiz mumkin. Millar dasturi dushanbadan shanbagacha MTV'da.